Assalomu alaykum, chorva ishqibozlar, akalar, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan bir partiya puli o'ta ham yengilidan chiqaramiz, xudo xohlasa, akalar. Xo'sh, manzillarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepa Qo'rg'on qishlog'i, Chorva mahallasi, akalar. Yangi Chorva ko'chamizda video olib boryapmiz. Qisqa qilib video bir partiya qo'yimiz chiqaramiz. Pullari yengil kelib qoladi. Soni 18 ta, akalar. Soni 18 dona. Narxlarni ham 500 ming, 500 ming arzon qilamiz. Videoda tutib bermay turaman, narxini ham yo'q aytib o'tamiz. Bo'ylari 70 plus, 70 dan baland eng kichkinasi ham. Oldi 77, 78 chiqaveradi. Qisqasi, 70 plus, 75 gacha beraveramiz bo'yini. Akalar, bo'yida talashmaymiz. Eski qo'zilar yem bemalol ko'taraveradi. Akalar. Akalar, narxini 4,5 million, 4 million ham narxi yo'q, 3 million 900 dan olishgan bor, baraka deymiz, akalar. Manzilimiz Chorva ko'chasi. Chorva ko'chasida, Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepa Qo'rg'on qishlog'i, Chorva mahallamiz. Yangi ko'chamiz, 1 kilometr ponna qo'ra yo'lda oyog'i buyog'i. Qo'ylar o'ta arzon yerda xolos. Telefon qilaverasizlar, akalar. Nomerlarimizni ekran ostida qoldirib o'tamiz. Soni 18 ta, 3 million 900 dan bir joyga, akalar, ketaveradi. Bunaqa 4,5 million, 4 million emas. Xudo xohlasa, yo'lida bo'ldi, akalar. Telefon qilaverasizlar. Mana qo'ylarni yaxshilab ko'raverasizlar, akalar. Video qilib tashlab ham beraveramiz. Olach bor desalar, olach bor, hammasidan bor. Manzillarda aytib o'tdik, bo'yi bastlari 70 plus, 75 gacha ketaveradi, akalar. Telefon qilaverasizlar. E'tiborlaring uchun rahmat, akalar, like bosib qo'yasizlar. Oxirida arzon arzon qilib chiqarib berib turamiz.